Central Asian University 2026 va 27 o'quv yillari uchun qabulni rasman ochiq deb e'lon qiladi. Kampusimiz kengaymoqda. Talabalarimiz tibbiyot sohasida yangi tizimlar yaratmoqda va ushbu munosabat bilan jamoamizga qo'shilish istagida bo'lgan insonlarning, yoshlarning soni ortib bormoqda. Va bu safar siz qabul jarayonini onlayn kuzatib turish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Har bir maktabimizda joylar soni chegaralangan va har bir joy uchun nomzodlar soni tobora ortib bormoqda. Bu o'quv yilida biz barcha maktablarimiz uchun bo'lgan grantlar sonini ham kengaytirmoqdamiz va eng asosiysi tibbiyot maktabi bitiruvchilari 100% ish bilan ta'minlanadi. Tibbiyot bu qabul qilingan qarorning bahosi nihoyatda yuqori bo'ladigan soha. Shu sababli bu yerda nafaqat bilimga ega bo'lish, balki tez, aniq va ishonch bilan harakat qila olish ham muhim. Bu yil iqtidorli abituriyentlar kimyo fani bo'yicha o'tkaziladigan olimpiadada o'z bilimlarini sinab ko'rishlari mumkin. Eng yaxshi ishtirokchilar butun o'qish davri uchun ta'lim to'lovini to'liq qoplaydigan grantlarni qo'lga kiritadilar. Central Asian University tibbiyot maktabida ta'lim real tibbiyotga maksimal darajada yaqinlashtirilgan. Amaliyot, klinik tafakkur, zamonaviy infratuzilma ilk kundan boshlab tayyorgarlikning bir qismiga aylanadi. Va eng asosiysi, biz shunchaki bitiruvchilarni tayyorlamaymiz. Biz bo'lajak shifokorlarni yetishtiramiz va har bir talabaning ish bilan ta'minlanishini kafolatlaymiz. Muhandislik dunyo o'zgartirayotgan texnologiyalar asosidir. Sun'iy intellekt, kiberxavfsizlik, robototexnika, raqamli tizimlar. Kuchli muhandis faqat nazariya bilangina shakllanmaydi. U amaliyotda bilimlar real sharoitda zudlik bilan qo'llaniladigan joyda kamol topadi. Central Asian University muhandislik maktabida ta'lim aynan shu tamoyil asosida yo'lga qo'yilgan. Zamonaviy infratuzilma, amaliy ishlar va tayyorgarlikning dastlabki bosqichlardanoq real loyihalar. Bu yil maktabimiz abituriyentlari matematika bo'yicha o'tkaziladigan olimpiadada o'zlarini sinab ko'rib, 4 yillik o'qishni to'liq qoplaydigan grant uchun kurashishlari mumkin. Agar siz kelajak texnologiyalar bilan ishlashga tayyor bo'lsangiz, sizni Central Asian University muhandislik maktabida kutamiz. Stomatologiya nafaqat bilimni, balki har bir qarorda aniqlik, mahorat va qat'iyatni ham talab qiladi. Central Asian University stomatologiya maktabida kasb ta'limning birinchi kunidanoq boshlanadi. Amaliyot, butun dunyo bo'ylab ilmiy anjumanlarda ishtirok etish, zamonaviy klinik muhit va xalqaro standartlar asosida ta'lim berish. Lazer implantologiyasiga yo'naltirilgan DDC dasturi to'liq xalqaro akkreditatsiya va Yevropaning yetakchi ADII kasbiy hamjamiyati bilan hamkorlik maktabimizdagi ta'lim darajasining yuksakligidan dalolat beradi. Biz real amaliyotga va kasbiy qiyinchiliklarga tayyor zamonaviy stomatologlarni yetishtiramiz. Sizlarni Central Asian University'da qarshi olishdan benihoyat mamnunman. Central Asian University biznes maktabida ta'lim faqat an'anaviy darsliklar bilan cheklanmaydi. Siz bu yerda haqiqiy biznes faoliyati qanday shakllanganini o'rganasiz. Xalqaro hamkorliklar, kuchli spikerlar, real kompaniyalar bilan ishlash, ularning barchasi sizdan nafaqat bilimli, balki amalda natija bera oladigan mutaxassisga, yetakchi liderga aylantiradi. Biz talabalarimizni strategik fikrlashga, jamoani boshqarishga va eng muhimi qarorlar uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga o'rgatamiz. Bu yerda siz shunchaki bilim olmaysiz, balki siz rahbar sifatida shakllanasiz. Agar siz katta biznes olamiga professional tarzda kirib kelmoqchi bo'lsangiz, sizni aynan shu yerda kutamiz. Central Asian University arxitektura va dizayn maktabi. Bu yangi kampus, zamonaviy laboratoriya, xalqaro muhit va ta'limning ilk bosqichlardanoq real loyihalar ustida ishlash imkoniyatidir. Bu yerda siz nafaqat bilim olasiz, balki xalqaro va mahalliy tajribani uyg'unlashtirib, real loyihalar, professional ko'nikmalarni shakllantirasiz. Biz sizning g'oyalaringizni amaliy yechimlarga, ta'limingizni esa haqiqiy kasb tayyorgarligiga aylantiramiz. Agar siz puxta o'ylangan me'morchilik va zamonaviy dizayn yaratishga hamda o'z salohiyatingizni global miqyosda namoyon etishga tayyor bo'lsangiz, arizangizni bugunoq topshiring. Bugun Markaziy Osiyo dunyoga o'z eshiklarini ochmoqda. Biz esa Central Asian University turizm maktabida servis, xalqaro standartlar, dolzarb trendlarni tushunadigan va global sohada ishlay oladigan mutaxassislarni tayyorlaymiz. Dunyo odamlarni, madaniyatni va zamonaviy servis tilini tushuna oladiganlarga ochiladi. Sizlarni Central Asian University mehmonxona menejmenti va turizm maktabida intiqlik bilan kutaman. Yo'llar ko'p, ammo har bir inson uchun faqatgina bir dona to'g'ri yo'l bor. Tanlash imkoniyati, qaysi kelajakni tanlash faqat sizda.